قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي. Assalamu alaykum savaqdaşlar. Hazır biz 16-cı dərsini oxuyumuz. Əmdi bugünkü dərsimizdə sizlərə asaslıq öyrətməkçi bolğan məzmun nima degəndə biz bugün ərada fi'lininki mudari şəklini öyrənimiz. Biz birinci qism kitabımızda əradani öyrəngan. Yəni məqsəd qıldı, xalidi, irada qıldı degan mənada keldigan ərada fi'lini. Əmdi biz bugün şu ərada fi'lininki mudari şəklini, yəni yuriduni öyrənimiz. Bu yuridu biz ilgireki saatlik dersimizde öğrengen fiillarga o'xshash shu bo'yicha turiladi. Xuddi yadhabuga o'xshash, yajlisuga o'xshash, yaktubuga o'xshash turiladi. Qaranglar, yuridu, yuridani, yuriduna mana shunga o'xshash. Endi buning ma'nosi nima deganda, buning ma'nosi birinchidan xolidi. Xolaydi. Iroda qildi, iroda qiladi. Ya'ni mazini iroda qildi, muzari'ni iroda qiladi. Lazım bo'ldi, lazım bo'ladi yoki lazım bo'lyapti deganga o'xshash ma'noda tarjima qilamiz. Bu arada fe'lisi arab tilidagi eng ko'p ma'noli fe'llarning birisi hisoblanadi. Ya'ni nihoyat ishlatiladigan o'rni kengri. Masalan, bir do'konga kirsakmi, sizga nima lozim desimi, nima deydi? Madha turid. Nima lozim, nima xohlaysiz degan ma'noda. Ya'ni yuridu uchinchi shaxs erlik birlik xohlaydi. Yuridani xohlaydi ikki er. Yuriduna xohlaydi ular, turidu xohlaydi u ayol, turidani xohlaydi u ikki ayol, yuridna xohlaydi u ayollar. Turidu xohlaysiz siz, turidani xohlaysizlar sizlar ikkinglar muxotaba, turiduna xohlaysiz sizlar. Turidina xohlaysiz siz ayol, turidani xohlaysizlar ikkinglar, turidna xohlaysiz sizlar ko'p ayollar. Bunun işletiş o'rni bayatın deganimizdek xohlaysiz, iroda qilasiz, maqsad qilasiz degan ma'noda keladi. Eng ko'p ishlatiladigan o'rni buningki xohlaysiz degan ma'noda keladi. Xo'p, endi ikkinchi qilib bugungi darsimizda o'rgatmoqchi bo'lgan mazmun nima deganda, biz birinchi qism kitobimizda oq, qora, qizil, ko'k degan bu so'zlarningki arabchasini o'rgangan. Ya'ni ahmar qizil, axdaru nima? Yeşil, azraqu ko'k, abyadu oq, asvadu qora, asfaru sariq deganga o'xshash. Mana bu biz birinchi qism kitobimizda o'rgangan. Endi bu faqat erlarga va erlik shakldagi ismlarga ishlatiladigan shakli. Ya'ni er jinsdagi erlarga va oxirida ayollikning ta'siri bo'lmagan erlik shakldagi so'zlarga ishlatiladi. Masalan, qalamun ahmar, qizil qalam, kitabun ahmar, qizil kitob deganga o'xshash. Endi biz ayolni qizil demoqchi bo'lsak-chi yoki ayollik shakldagi ayollikningki alomati bo'lgan ismni nima demoqchi bo'lsak, qizil demoqchi bo'lsak nima deymiz? Masalan, sayyaratun oxirida ayollikning ta'siri bor, ayollik shakldagi ism. Endi buni qizil mashina demoqchi bo'lsak nima deymiz? Endi bu af'alu o'lchimida kelgan bu sifatlarning hammasining ayolligi fa'la'u o'lchimida chiqadi. Fa'la'u. Masalan, ahmar nom bo'ladi, hamra'u. Fa'la'u o'xshash. Ya'ni qizil mashina demoqchi bo'lsak nima deymiz? Sayyaratun hamra'u. Khadra'u, zarqa'u, bayda'u, savda'u. Hammasi fa'la'u o'lchimida. Hammasi mushuning ma'nosi o'zi shu, lekin ishlatiladigan o'rni ayollar va ayollik shakldagi ismlar. Mana bu bizga ikkinchi qilib o'rgatmoqchi bo'lgan mazmun. Endi biz buni nima deb o'rgangan? G'ayri munsarif, ya'ni turilishini qanday qilingan, cheklangan. Bu ismlarning qanday xususiyati bordi? Buningga birinchidan tanvin kirmaydi, ikkinchidan zir harakatini qanday qilmaydi, qabul qilmaydi, zirlik o'rnida zabar kiradi degan. Endi uchinchi qilib o'rgatmoqchi bo'lgan mazmun biz yana shu g'ayri munsarif, ya'ni mamnu' min as-sarf ismlardan yangi bir turini bo'lgan o'rganamiz. Biz birinchi qism kitobimizningki 22-darsda mamnu' min as-sarfni o'rgangan. Uningki 7 xil shaklini o'rgangan. 7 xil shaklda kelgan ismlarni bo'ladi degan, g'ayri munsarif bo'ladi degan. Endi biz bugun buningga yana bir turini o'rganamiz. U qaysi deganda fu'alu o'lchimida kelgan xos ismlar nima bo'ladi? G'ayri munsarif bo'ladi. Xos ismlar degan nima deganda,
xas quyulgan ismlar. Mayli o shaxsning ismi bo'lsin, mayli o butning ismi bo'lsin, nima bo'lsin, lekin xas ismlarni bo'ladi. Fuali o'lchimida kelgan g'ayrimunsarif bo'ladi. Masalan, Umaru, Umaru, Zufaru. Buni Umarun demaymiz. G'ayrimunsarif bo'lg'achqa tanvin qabul qilmaydi. Umaru g'ayrimunsarif nima uchun? Fuali o'lchimida kelganligi uchun. Bu eng oddiy tushuntirilishi. Endi bu nima uchun fuali o'lchimida kelgan xas ismlar nima bo'ladi? G'ayrimunsarif bo'ladi deganda, chunki bu buningda adlova deymiz. Adli degan nima deganda yo'tkilish bor. Ya'ni bu ism yo'tkalgan ism. Nimadan yo'tkalgan? Umaru degan ism Amir. Asli Amir degan arab tilida asli bor ism. Amirdan yo'tkilib Umaru deb bir ism yasalgan. Demak, bir ismdan aylangan bir ism nima bo'ladi? G'ayrimunsarif bo'ladi. Ya'ni yo'tkilish bor. Umaru bu nima bo'ladi? G'ayrimunsarif bo'ladi. Endi yana bir o'rgatmoqchi bo'lgan mazmun nima deganda, endi shu Umarga o'xshaydigan bir ism bor arab tilida. Nima? Amru. Amru. Bu bilak gap. Umaru desa boshqa bir ism, Amrucho boshqa bir ism. Bu yerda ikkisini alashtirib olsanglar bo'lmaydi. Umaru g'ayrimunsarif, Amrucho g'ayrimunsarif emas. Amruning qanday yozildi deganda, mana shuni o'sh Amrun deb yozildi. Bunga nima kiradi? Tanvin kiradi. Chunki bu g'ayrimunsarif emas. Buning oxirida birdan vo birlik keladi. Vo birlik keladi. Endi buningki pashlik holatida vo keladi. Masalan, pashlik holati deganimiz qanday holat? Fa'il bo'lgan vaqtida yoki mubtada bo'lgan vaqtida yoki xabar bo'lgan vaqtida deganga o'xshash. Masalan, daraba amrun. Amru qanday qildi? Udi. Bu yerda daraba fiil, amrun bo'ldi, fa'il bo'ldi. Fa'il degan nima o'qiladi? Pash o'qiladi. Nima o'qildi? Pash o'qildi. Amrun deb. Mana pash o'qilgan vaqtida vo birlik keladi. Endi bu zivar o'qilishi to'g'ri kelib qolsa-chu, qanday holda zivar o'qilishi to'g'ri kelib qoladi? Maf'ulun bih bo'lgan vaqtida. Masalan, ish harakat uning ustiga tushgan vaqtida. Masalan, daraba Muhammadun amran. Muhammad amrini qana qildi? Udi. Desak, daraba fiil, kim udi? Muhammad. Unda o'z Muhammad nima bo'ldi? Fa'il bo'ldi. Shuni o'qidik, pash o'qidik. Muhammadun bo'ldi. Muhammad amrini udi. Urish degan bu ish harakat kimning ustiga tushdi? Amirning ustiga tushdi. Ish harakat ustiga tushgan kishi nima bo'ladi? Maf'ulun bih bo'ladi. Amran. Shuni nima o'qildi? Zavar o'qildi. Endi bu yerdagi vo zivarlik holatda nima o'zgaradi? Alif o'zgaradi. Endi zilik holati chu desa, vo yana o'xshashlik keladi. Zilik holat qanday holatda bo'ladi? Oldiga harfi jar kirib qolsa. Masalan, hada li amrin. Bu amirning, ya'ni tamlikning lami. Bu harfi jar deb o'rgandik buni. Zir qiladi ismni deb. Hada li amrin. Bu amirning desak, bu yerda lam harfi jar kirganlik uchun bu ism nima o'qildi? Zir o'qildi, vo yana shu peti keldi. Demak, bu amr degan ism g'ayrimunsarif emas. Pashk holatida vo bilan, zivarlik holatida alif bilan, zirlik holatida mucho vo bilan birga keladi. Buning harakatlari oshkora tanvin o'qilgan holatda keladi. Yana bir mazmun axaru. Axaru. Buning ma'nosi yana bir degan ma'nosi bor. Masalan, jaa Muhammad va talibun axar. Muhammad keldi va talibun axar va yana bir o'quvchi qana qildi? Keldi. Muhammad va yana bir o'quvchi keldi demoqchi bo'lsak, jaa Muhammad va talibun axar. Ashadagi yana bir degan ma'nosi shu axar bildirib turadi. Endi uxra ayollik shakli. Ya'ni bu o'xshash ma'noda yana bir degan ma'nosi bor, bu ayollarga ishlatiladi. Masalan, yana bir qiz o'quvchi keldi demoqchi bo'lsak, jaa Fatima va talibatun uxra deymiz. Bu sifat bo'lib keladi. Masalan, talibun axar desak, axaru bu axir pash qo'lida, talibunning nimasi bo'ladi bu? Sifati bo'ladi. Endi sizlarda buningda eskartmoqchi bo'lgan mazmun nima deganda, sizlarga buni o'rgatmoqchi bo'lgan mazmuni bu yana nima bo'ladi? G'ayrimunsarif. Endi buning g'ayrimunsarif bo'lishiga sabab qaysi deganda, biz birinchi qismimizningki 22-darsda g'ayrimunsariflarningki sabablarini o'qigan vaqtimizda vazni fe'l deb bir narsani o'qigan. Vazni fe'l, ya'ni fe'l o'lchimida kelgan nimalar? Ismlar deb. Masalan, bu ahsanu deganga o'xshash af'al o'lchimida kelgan vazni fe'llik bir ism. Shunga biz buni deymiz g'ayrimunsarif deymiz. Bu bir sabab. Yana bir sabab bo'lsa bu sifat. Odatda kuchli sababdan birisi yoki ikki dona sabab topilsa, bu ismni bo'ladigan g'ayrimunsarif bo'ladi degan. Demak, bu oxirida ikki dona sabab topildi. Birisi vazni fe'l, fe'l o'lchimi, yana birisi sifat. Bu o'zining bu sifat. Yana bir mazmun du va za. Du va za.
Zu biz o'rganib bo'lgan buni liq degan ma'noda. Ya'ni liq yoki cho igisi. Masalan, hada rajulu zu lihiyatin desak, bu odam soqolliq degan bo'ladi. Endi diqqat. Xo'sh. Endi qaraydigan bo'lsak, zu pashlik holatdagi keldigan shakli. Masalan, jaa talibun zu xuluqin deymiz. Axloqli o'quvchi keldi desak, zu miyadagi zu pashlik holatda deymiz. Nima uchun? Muslimunning sifati bo'lganligi uchun. Muslimun fa'il. Jaa degan fe'lning nimasi? Fa'ili. Fa'ilning sifati nima o'qiladi? Fa'ilga o'xshash pash o'qiladi. Shunga pashlik holatda nima bilan keldi deymiz? Vav bilan keldi deymiz. Endi bu zu zavarlik o'rnida kelib qolsa shu. Ya'ni maf'ulun bih masalan zavar o'qiladi. Masalan, ashuningga bir sifat olib qolsa shu. Maf'ulun bih sifat olib qolsa. Masalan, ra'aytu taliban va xuluqin. Axloqli o'quvchini ko'rdim. Ko'rish degan bu ish harakat o'quvchining ustiga tushdi. Unda bo'lsa o'quvchiga sifat olib kelsa, ra'aytu taliban va xuluqin. Qarang, va keladi. Taliban berdim bo'ldi, maf'ulun bih bo'ldi va talibanning nimasi bo'ldi? Sifat bo'ldi. Hamda taliban zvar qilganlik uchun bu sifatmi sifatlangichiga ergishib zvarlik holatga keldi. Buning zvarlikning belgisi nima bo'ldi? Alif bo'ldi. Demak, zu degan buningda pashning alomati vav bo'ladi, zvarlikning alomati chu alif bo'ladi. Ya'ni pash o'qilgan yerda vav bilan keladi, zvar o'qilgan yerda alif bilan keladi deymiz. Xo'sh, endi yana bir oxirgi mazmun sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan. Ma. Endi biz ma'ni hozir qadar nima deb o'rgandik? Nima? Ya'ni savol so'rash uchun ishlatdik. Endi bugun biz buningki yangi bir ma'nosini o'rganamiz. U qaysi deganda bu ma yana bir ma'nosi ismi mavsulning ma'nosi keladi. Xuddi allazi, allazina, allati, allatin, allati o'xshash qon, gankan, dikitki ma'nolarda keladi. Bu vaqtda buni bo'ladi ma mavsula bo'ladi. Buning ismini bo'ladi o'shada ma mavsula. Buning erlikmi bir xil keladi ma, ayollikmi bir xil keladi, birlikmi, ko'plikmi o'xshash ma bir xil holatda ishlatiladi. Ism mavsul bo'lib. Masalan, akulu ma ta'kul. Akulu yani nima? Akulu shunday o ikki dona alif bo'g'achqa birini ustiga chiqib qo'ydik. Nima bo'ldi? Akul bo'ldi. Yayman ma ta'kul. Ma nima bo'ladi bu yerda? Ism mavsul bo'ldi. Ism mavsul nima deb tarjima qilamiz? G'anqon, gankan. Nima bo'ldi unda bo'lsa? Yayman ta'kul. Yeysiz degan shunday o. Siz yegan narsani qanday qilaman yeyman. Siz yeganni yeyman. Akulu ma ta'kul olsa, siz yeganni yeyman. Ashrabu ma tashrab. İçiman ma allazi g'anqan. Tashrab ichgan. İçiman siz ichganni. Ya'ni siz ichgan narsani qanday qilaman? Ichiman degan gap. Demak, bu yerda nima bo'ldi bu? Mavsul bo'ldi. Demak, bu bugungi darsimizga bir yangi mazmun sizlarga nisbatan ma'ninki mavsul ulan bo'lib keladigan shakli. Xo'sh, unda bo'lsa bugungi darsimizdagi asosli mazmunlarni shu qolgan qo'shimcha mazmunlarni biz dars oraliqimizda tushuntirib boramiz. Oldi bilan biz yangi so'zliklarni o'qib o'tib, undan keyin tekstimizni boshlaymiz. Bismillahirrahmanirrahim. El-kelimatul cedide. Yeni sözler. Mushafun. Mushaf Kur'an. Mesahifu Kur'anlar. Endi biz Kur'an'ni Kur'an deb o'rgangan. Bu yerda mushafni Kur'an deb o'rgandik. İkisining qanday farqi bor? Mushaf deganimiz muayyan, biz tutquli bo'ladigan Kur'anni ko'rsatadi. Ya'ni hissiy bo'lgan, tutquli bo'ladigan, amaliy, reallikdagi Kur'anni ko'rsatadi. Kur'an degancho, Kur'an deganimiz bu asosli ko'pincha hollarda abstrakt hukmdagi Qur'onni ko'rsatadi. Masalan, Qur'on yodildim degan vaqtimizda qaysi Qur'onni ishlatamiz? Qur'onni ishlatamiz. Ammo Qur'onni elvat yoki Qur'onni deb muayyan amaliyotdagi bir ishga muqavning o'ttirdagi bir muayyan Qur'onni ko'rsatgan vaqtimizda buningga nimani ishlatamiz? Mushafni ishlatamiz. Mushaf Qur'on, masahifu Qur'onlar. Halva tatliq turum degan gap, tatliq turum. Halava tatliq turumlar. Soffun sap. Sufuf saplar. Qumaşun rax.
Aqmisha rəxtlər. Rəxtlər. Namuzajun ülgə nəmunə degan gap. Namazic nəmunələr. Suratun resim, suvarun resimlər. Dayiqun tar yani tar degan gap. Kəngrinin qısqa əksçə mənası tar. Axaru yeni bir. Bunun ayarlıq qaysı? Uxra. Asmaru. Buğday un degan gap, buğday un. Bunun ayarlığı samra'u. Musattarun. Sızıqlıq. Yani sızıqlıq. Şeyun. Neresi? Eşya, neresiler. Gâbe. Gayib buldu, yok buldu. Yaghibu, yok buludu. Yani gayib buludu. İştara, setib aldı. Yeşteri, setib aludu. Gâbe degenimiz mesela gayib buldu. Yani kâme diye, mektepki kâme kendimi gâbe deyimiz. Yani yok oldu deyen gap. Hoşunda bolsa biz tekstimizni okuyla. الدرس السادس عشر 16. ders. Endi bu dada bilan balalar o'tirishdagi dialog kana. Dada. Al-ab dada. Aturiduna shay'an min as-suq ya abna'i? Balalarım. Bazadın bir narsa xohlamsizlar? Turidun xohlamsizlar? Ana al-an azhabu ila al-masjid wa sa'adhabu ila as-suq ba'da as-salat. Men hozir masjidga boraman va namazdan keyin bazaga boraman. Naam, nuridu ashya'a kathira. Shundaq, nurg'un narsalarni qanday qilamiz? Xohlaymiz. Nuridu xohlaymiz. Mada turidu ya Umar? Ey Umar, nima xohlaysiz? Uridu qalaman. Qalam xohlayman yoki qalam lozim. Ama indaka qalam? Sizda qalam yo'qmi? Bala. Yo'qay. Indi qalamun azraq. Menda ko'k qalam bor. Uridu qalaman ahmar. Qizil qalam lozim yoki xohlayman. Mada turidu anta ya Amru? Ey Amr, siz nima xohlaysiz? Uridu daftaran. Daftar xohlayman. Yani daftar lozim. Ama ishtaraytu laka daftaran fil usbu'il madi. O'tgan haftada sizga daftar setib olmadimmi? Qarama. Setib olmadimmi sizga daftarni o'tgan haftada? Bala, yo'qay. Yo'qay yani setib oldingiz degan gap. Walakinna zaka daftaru waraquhu ghayru musattarin. Lekin o daftar uning varaqi siziqsiz, g'ayra degancha emas, bulusiz o'zgartib o'tadi. Mana siziqliq bo'lsa, g'ayru musattar bo'lsa, siziqsiz, ya'ni siziqliq emas. Uridu daftaran za waraqin musattar. Qarang. Siziqliq, varaqli, siz musattar yani siziqsizilgan degan gap. Siziqsizilgan varaqliq za liq. Siziqsizilgan varaqliq daftarni xohlayman. Mada turidu anta ya Hisham? Ey Hisham, siz nima xohlaysiz? Ana ma uridu shay'an al-an. Man hozir bir narsa xohlamayman. Ayna akhuka al-Husayn? Qarindishingiz Husayn qayerda? Huwa fil hammami. U munchida. Mada yuridu huwa? U nima xohlaydi? Huwa yuridu halva. U tatliq turum xohlaydi. Mada turidna ya banat? Ey qizlar, sizlar nima xohlaysizlar? Ya abati, ey dada, anta ishtarayta li milaffan qabla usbu'. Ey dada, siz bir hafta ilgari manga milaf deganimiz bir hujjat xaltasi. Biz hujjat xaltasi var biz
Dağın dep qo'yingizg'u. Shunga o'xshash bir hujjat xaltasi. Hujjat xaltasi qanday qilgan? Sotib olgan, sotib oldingiz. Uridul an xohlayman hozir milafan oxir. Boshqa bir hujjat xaltasi qanday qilaman? Xohlayman. Maza turidina anti ya Hafsa? Ey Hafsa, siz nima xohlaysiz? Uridu haqibatan. Somk xohlayman. Ama indaka haqiba? Sizda somku yo'qmi? Bala, yaqay, yani ba. Indi haqibatun hamra. Menda qizil somku ba. Uridu haqibatan ukhra savda. Yana bir qara somka xohlayman. Mada turidina ya Suad? Ey Suad, nima xohlaysiz? Indi mistaratun saghiratun. Uridu ukhra kabiratan. Menda kichik sizg'uch bor. Mistaratun degan nima? Sizg'uch. Uridu ukhra kabira. Boshqa, ya'ni boshqa cho'ngni xohlayman. Ya'ni cho'ngroq, cho'ngdan yana birini qanday qilaman? Xohlayman. Va mada turidina anta ya Layla? Ey Layla, siz nima xohlaysiz? Uridu mushafan za harfin kabirin. Çoğun harflik Kur'an xohlayman. Ama turidina shay'an ya Salma? Ey Salma, bir narsa xohlamamsiz? Bala, yaqay. Uridu mu'jaman ingiliziyan va akhara fransiyan. İngilizce ve yana bir Fransızca lug'at xohlayman. Ama turidu ummuka shay'an? Anınız bir narsa xohlamamdu? Ma adri, bilmayman. As'aluha alif istifham birisi. Onu suraymo, yani onundan qanday qilaymo? Suraymo? Naam, is'aliha. Shundaq, onundan qanday qiling? So'rang. Takhruj thumma tadkhul ba'da qalil. Chiqadi, andan keyin kiradi, bir ozdan keyin. Taqulu deydi, innaha turidu 3 amtar min hadal qumash. Deydi, innaha cezmen o, yani anasını demek. Cezmen o xohlaydi 3 metr bu raxtdan. Xuz hadan namuzaja ya abati. Ey dada, bu namunini tutung. Yani ulgu qilib bir raxt beribdi. Sa'ashtari lakum ma turiduna inshaalloh. Allah xolisa sizlarga, Allah xolisa setib olaman sizlar uchun ma turidun. Bu yerdagi ma biz darsimizning 5 so'zlagan mavsul. Xohlagan degan gap. Allah xolisa setib olaman sizlar uchun turidun, sizlar xohlaganni. G'an degan shu madan chiqadi. İnşallah sizlar xohlagan narsalarni sizlarga qanday qilaman? Setib olaman degan. Xo'sh, unda bo'lsa tekstimiz mush yerda oxirlashdi. Unda bo'lsa biz mashqni boshlaylik. Tamarin. Ko'nikmalar. Birinchisi ajib anil as'ilatil atiya. Tuandagi savollarga javob bering deydi. Buni tekstga asosan javob berasizlar. Mata yadhhabul abu ila suq deydi. Dada bozorga qachon boradi? Qachon boradi? Mada yuridul Husayn? Husayn nima xohlaydi? Mada turidu Suad? Suad nima xohlaydi? Man allazi yuridul mistara? Sizg'uch xohlag'ini kim? Ya'ni kim sizg'uch xohlaydi? Mada turidul Ana nima xohlaydi? Mana tekstga asosan arabcha yozib javob berasizlar. Bu sizlarga topshiriq. Ikkinchisi sahih ma yali. Tuandiklarni to'g'rilang deydi. Tuandikisi tekstning mazmuniga asosan xato berilgan jumlalar. Shuni to'g'rilaysizlar. Yuridu Umaru qalaman azraq deydi. Umar ko'k qalam xohlaydi deydi. To'g'rimi xato? Tekstda nima dedi? Umar ko'k qalam xohlamdi. Buni tekstda shunda bo'lsa, shu bitta qilib qo'yinglar. Agar shunda bo'lmasa, to'g'risini yozinglar. Bu sizlarga topshiriq. Üçüncüsü ضعف الفراغ فيما يلي الفعل يريد بعد إسناده إلى الضمائر المناسبة deydi. Tövendeki boş urunğa yuridu fi'lni munasib damirlarga, yani almashlarga yulab bo'lgandan keyin isnad degan gap, yulash degan gap ba'da keyin, yani yulab bo'lgandan keyin qo'ying deydi. Boş urunğa, yani yuriduniki mas qildigan shaklni qo'yamiz. Birlik bo'lsa birlik, ko'plik bo'lsa ko'plik, ayollik bo'lsa ayollik. Qarang. Mada boş urun ya ihvan deydi. Qarindoshlar nima deydi? Ya'ni nima xohlaysizlar desak bo'ladi. Nima deymiz?
Mâzâ turidûne ya ihvan. Xitap qılatıdı. İkinci şəxsinə kelimiz. Mâzâ turidûne ya ihvan. İkincisi qaranglar. Uxti boş urun hâzel qalame. Kız qarindişim bu qalemni ne deyimiz hem de xalaydu. Uxti kız qarindişim bu qalemni xalaydu. Yani uxti turidu hâzel qalem. Üçüncüsü qaranglar. Boş urun hâzihil mecellete ya Leyla. Ey Leyla bu jurnal ne? Qanday qilamsiz? Xalamsiz. Leyla ayolliqkanda bo'lsa ayolliqni deymiz. Turidina hâzihil mecellete ya Leyla. Sizlar yuridu fe'lininki 14 siyg'ani pishiq bir tushunib yodlab bo'lgandan keyin bu sizlarga nihoyat oson. Qolganini o'z anglashlasizlar. To'rtinchisi yas'alul mudarrisu kullam min at-tullab hadayn as-su'alayn deydi. O'qituvchi so'raydi o'quvchilardan hammasidan bu ikki savolni. Mada turid? Nima xohlaysiz? Va mada yuridu zamiluk? Va saboqdoshingiz nima xohlaydi? Va nima xohlaydi sizning saboqdoshingiz? Endi mana qiz bola deydi. Mada turidin? Nima xohlaysiz qiz bola? Va mada turidu zamilatuk? Va zamilatuki qaranglar. Saboqdoshingiz nima xohlaydi? Buni bir sinf bir muhit bo'lib qolsa, shunda bir sharoit bo'lib qolsa, o'qituvchi qizlar bo'yicha, o'g'illar bo'yicha bir so'rab chiqsa bo'ladi. Buni ala marhalatayn deydi. Ikki bosqichga asosan so'raydi ekan. Fil marhalatil ula birinchi bosqichda yuhaddidul mudarris javobat talib deydi. Birinchi bosqichda yuhaddidu deganga belgilaydi deydi. Belgilaydi o'qituvchi o'quvchining javobini. Mana deb javob berasiz deb belgilaydi. Birinchi bosqichda. Ya'ni uridu qalaman, uridu daftaran deganga o'xshash. Va yutimmu zalik. Va yutimmu degan oyog'ida shuda ashu imma bil ishara yoki isharadan ko'rsatish bilan ila ashya narsalarni. Uridu hada deb bir narsani qanaqa qilishni ko'rsatish bilan. Va imma bi kitabati asma'i ashya ala sabbura. Va yoki yezish bilan ismlarining narsalarning doskaga. Ya'ni doskaga narsalarning ismlarini yezish bilan javob beradi. Qaysi xil shaklda javob bersa bo'ladi? Ya ishorat qilib javob bersa bo'ladi yoki xohlagan narsaning ismini doskaga yozib javob bersa bo'ladi. Va fil marhalati thaniya ikkinchi bosqichda yakunul javobu g'ayra muhaddad. Bo'ladi javob belgilanmagan. G'ayra degan gap emas degan gap. Muhaddad bo'lsa belgilangan, g'ayra muhaddad bo'lsa belgilanmagan. İkinci bosqichda javob belgilanmagan bo'ladi. Ya'ni xohlagancha mada turid deydi, o'quvchi o'zi xohlaganini deydi. Bu sinfda qildigan bir o'quvchilar bor, sharoit qildigan savollar. 5-incisi da'fil farag fi ma yali muannath al-asma'i dallati 'ala al-alwan kama huwa muwaddahun fil amthila. Da'fil farag deydi. Qo'ying bosh o'ringa fi ma yali tuvandiki muannath al-asma'i dalla 'ala al-alwan deydi. İsimlarning ayolligini. Qanday isimlar? Al-asma' dalla 'ala al-alwan ranglarga dalolat qiladigan isimlarning ayolligini qo'ying deydi. Kama huwa muwaddihun fil amthila. Xuddi u misolda muwaddahun. Qanday qilingandek, ro'shanlashtirilgandek, ko'rsatilgandek. Qalamun ahmar. Biz darsimizning boshida tushuntirgan. Af'al o'lchimida kelgan sifatlarning hammasining ayollik shakli qaysi xil o'lchamda chiqadi? Pa'la'u. Ahmar hamra'u. Qaranglar, qalamun ahmar. Haqiqatun oxirida ayollikning ta'sibi ayollik shaklda ism bo'lg'achqa hamra'u. Qizil so'mka. Sha'run aswadu. Qanda qarchoch. Lihyatun savda'u. Endi lihya ayollik bo'lg'achqa savda. Qanda keldi ayollik shaklda. Mindilun abyad. Oq lo'nga. Varaqatun bayda. Varaqatun ayollik bo'lg'achqa bayda ayollik shakli keldi. Oq varaq degan. Xo'sh, unda bo'lsa milaffun asfar. Sariq xalta, ya'ni hujjat xaltasi. Hamda sayyaratun asfardan do'q yo'q, chunki ayollik shaklda ism deymiz. Pa'la o'lchimida asfarni kelamiz. Sayyaratun safra. Qamisun akhdar. Hamda shajaratun khadra, yeshil daraxt. Rajulun asmar, bug'doy o'ng kishi. Hamda bug'doy o'ng ayol kishi demoqchi bo'lsak deymiz. Imra'atun samra. Mana shunga o'xshash.
Oltincisi iqra ma yali mutaammilan al-asma ad-dallati alal-alwan deydi. O'qing ma yali tuandakilarni mutaammilan o'ylangan holatda al-asma ad-dalla alal-alwan ranglarga dalolat qiladigan ismlarni muloyiza qilgan, o'ylangan holatda tuandakilarni o'qing deydi. Ya'ni nimani o'ylansizlar? Erlik bo'lsa, af'alu bilan keladiganligini ayollikqa sifat bo'lib kelsa, nim bo'lib fa'la'u o'lchimida keladiganligini. Qarang, sha'ru ra'si aswad. Beshimning chechi qora. Va lihyati va saqilim bayda. Qanda oq. Lihya ayollik bo'lg'achqa bayda qanday keldi? Fa'la o'lchimida ayollik shakli bo'yicha. Sha'ru erlik bo'lg'achqa aswad qanday keldi? Erlik shaklda keldi deymiz. Uridu qalaman azraqa va haqibatan hamra. Ko'k qalam va qizil somka xohlayman. Haqibatdan ayollik shakldagi ism bo'lg'achqa hamra deb fa'la o'lchimida qanday keldi? Ayollik bo'yicha keldi. Huwa asmaru, u bug'doy o'ng. Va zawjatuhu, va uning ayoli aydan ham samra'u. Qanday? Bug'doy o'ng. Ikkilisi bug'doy o'ng degan gap. Asmarmi bug'doy o'ng, samra'mi-chu bug'doy o'ng. Asma erlarga ishlatiladigan shakli, samra-chu ayollarga ishlatiladigan shakli. Bu sizlarga tushunish, qolganini o'zingizlar tarjima qilib ishlaysizlar. Bu qolgan sizlarga topshiriq qilib qoldi. Yettinchisi da'fil faragh fi ma yali kalimatan tadullu ala lawnin munasib deydi. Xo'sh. Tuandagi bo'sh o'ringa qo'ying. Kalimatan so'zni tadullu ala lawnin munasib. Munasib rangga dalolat qiladigan so'zni tuandagi bo'sh o'ringa qo'ying deydi. Birinchi qarang. Sha'ru ra'sika. Endi beshingizning chechi qanda? Aswad va lihyatuka. Qanda? Abyad yoki aswad desak bo'ladi. Demak, munosib keladigan bir sifatni qilib qo'ysak bo'ldi, rangni bildiradigan. Ikkinchisi haqibati. Somkam. Qanda somkam? Aswad. Damdoq? Yo'q. Haqiba ayollik. Unda bo'lsa af'alu o'lchimida kelgan sifatlarni fa'la'u. Unda bo'lsa savda. Haqibati savda'u. Somkam qanda? Qora rang. Hati qalaman bo'sh o'rin varaqatan. Nima deymiz endi? Qalamni va varaqni keltiring dedi. Ikki dona sifatni qo'yib, bu ikki so'zni sifatlaymiz. Birisi erlik, birisi ayollik. Erlikka erlik bo'yicha af'alu o'lchim bo'yicha, ayollikqa fa'la'u o'lchim bo'yicha sifat kelamiz. Masalan, hati qalaman aswad va varaqatan safra. Asfarning ayollikni bo'ldi, safra. Sara varaqa keladi. Mana mushuning o'xshash munosib keladigan shu. Ayollikqa diqqat qilgan asosda, agar biz sifatlamoqchi bo'lgan ism erlik bo'lib qolsa, af'alu o'lchimida xud ahmaru, asfaru, abyadu deb akalamiz. Agar biz sifatlamoqchi bo'lgan ismni bo'lib qolsa, ayollik bo'lib qolsa, fa'la'u o'lchimida bayda'u, savda'u, hamra'u, hadra'u, zarqa'u deganga o'xshash mushu bo'yicha akalamiz. Qolgani bu sizlarga topshiriq qilib qoldi. 8-incisi ta'ammal mayali deydi. Tuandakilarni muloyiza qiling deydi. Biz buni darsning başida tushuntirib bo'lgan. Qarang, Xolidun, Hamidun, Aliyun, Hashimun. Qaraydigan bo'lsak, bu ismlarning hammasining oxiri qanday o'qilgan? Qo'sh, tanvin o'qilgan. Ya'ni Hamidun, Xolidun, Aliyun, Hishamun. Endi ma aslidagi ismlarga qaraydigan bo'lsak, Umaru, Zufaru, Hubalu, Zuhalu deb taq pesh o'qilgan. Ikkisining farqi neda? İkisining farqi bu mamnu min as-sarf ism. Ya'ni tanvin o'qilishidan qanday qilingan cheklangan ism. Bu-chu g'ayrimunsarif ism emas. G'ayrimunsarif ismlarni biz arab tilida nima o'qiymiz? Taq o'qiymiz. Taq pesh o'qiymiz yolg'iz holatda. Umaru, Zufaru, Hubalu deganga o'xshash. Endi biz buni darsning başida tushuntirib o'tgan Umaru fu'alu o'lchimida kelgan xos ismlar. Nima bo'ladi? Mamnu min as-sarf ism bo'ladi deymiz. Endi Hubal ismi mustanam bir butning nima bu ismi, muayyan bir butning ismi. Zuhalcho bu bir yulduzning nima ismi. 9-incisi ta'ammal mayali, tuandakilarni muloyiza qiling deydi. Endi biz buni darsning başida tushuntirgan, ya'ni Umar bilan Amrning farqi bor. Umaru bu g'ayrimunsarif ism, Amr bir ism, xos ism, lekin bu g'ayrimunsarif emas, shunga buni nima o'qiladi? Qo'sh tanvin o'qiladi. Hada talib ismuhu Amrun. Ayna Amrun deganga o'xshash. Ma birinchi mazmun. Ikkinchisi bu
pashlik holatda vo birga keladi, zibarlik holatda bu vo alifga o'zgarib ketadi. Masalan, daraba amrun umara. Amri Umarni urdi desak, amrun pashlik holatda bo'ladi. Nima uchun? Daraba degan bir fe'l, bu fe'lning fa'ili kim bo'ladi? Umar. U qilg'uvchisi Umar. Ish harakatni qilg'uvchisi nima bo'ladi? Pash o'qiladi. Amrun deb nima o'qildi? Pash o'qildi. Shunga bu yerda vo bilan birga keldi. Amrun talibun jadidun. Bu yerda amrun nima bo'ldi? Amri yangi o'quvchi desak, bu jumla ikki xabarlik jumla bo'ldi. Chunki bu ism bilan boshlang'achqa. Endi bu jumlaning egisi amri bo'ldi. Jumlaning egisi mubtada deymiz arab tilida. Buni nima o'qiladi? Pash o'qiladi. Shunga bu yerda pashlik holatida vo bilan keldi deymiz. Endi chu qaranglar. Ara'ayta amran, amrni ko'rdingizmi desak, ara'ayta ra'a fe'l ta ko'rdingizmi o'g'anikin ko'rish degan bu yerdagi ko'rdingizmi siz degan ta fa'ili bo'ladi. Kimni amrni ko'rish degan bu ish harakat kimning ustiga tushdi? Amrninki. Amrni ko'rdingizmi degandan keyin bu nima bo'ldi? Maf'ulun bih. Maf'ulun bih nima o'qiladi? Zivar o'qiladi. Zivarlik o'rinda bu yerdagi vo nimaga o'zgarib ketdi? Alifga. Demak, amrun degan bu ism pashlik holatda vo bilan, zivar va zirlik holatda alif bilan keladi. Mana ikkinchisi shunga o'xshash. Sa'alal mudarrisu amran as'ilatan kathira. O'qituvchi so'di amridan nurg'un savol. Sualni so'g'ini kim? O'qituvchi, ya'ni ish harakatini qilguvchisi o'qituvchisi fa'il bo'ldi. Bu savol kimning ustiga tushdi? Amrining ustiga. Demak, bu maf'ulun bih. Maf'ulun bih zivar o'qiladi. Zivarlik o'rinda bu yerdagi vo nimaga o'zgarib ketdi? Alifga o'zgarib ketdi. Qolgan misolim shunga o'xshash. Zirlik holati desa, zirlik holatda bu vo bilan keladi. Qaranglar. Liman hadal qalam? Bu qalam kimning desak, huwa li amrin, u amrining deb bu yerga tamlik, igidorchilikni bildiradigan lamni akirasak, bu harfi jar bo'ladi. Harfi jar ismning oxirini qanday qiladi? Zir qiladi. Zirlik holatimi vo bilan keldi deymiz. Ikkisidan shunga diqqat qilishingiz kerak. Tekst kelib qolsa, boshqa gap qolsa, Umar bilan amrini farqlantirishinglar kerak. Amrun, amran, amrin. Pash, zivar, zir. Tanun holatda qabul qiladi. Umaru ikkala harakatni qabul qilmaydi. Har qanday holatda tanunni qabul qilmaydi. Ya'ni qo'sh o'qilishni qabul qilmaydi. Shundaqla zir harakat qabul qilmaydi. Chunki g'ayrimunsarif degan nima qilmaydi? Zir o'qimaydi. Zirlik o'rnida nima keladi? Zivar keladi. Qaranglar. Umaru pashlik holatda taqpash, Umara zivarlik holatda taqzir, zivar. Umara zirlik holatimichu taqzir. Mana shunga o'xshash. Mana hada kitobi amrin desak, bu amrining kitobi. Bu yerda mudofun ilayh bo'ldi. Mudofun. Chunki amrining kitobi deb bu yerda qanday qildi? Ina qiladi. Unda bo'lsa mudofun ilayh degan zir o'qiladi. Zirlik holatda vo bilan birga keldi. La'ibtu ma'a amrin. Amr bilan birga qanday qildim? O'ynadim. Bo'ldi-mu? Ma'anim bo'ldi. Harfi jar. Amrin zir o'qildi. Yana vo qanday qildi? Tushib ketmadi. 10-si iqro mayli. Tuandakilarni muloyiza qiling deydi. Xo'p, endi biz darsimizning 5-chi so'zlab o'tgandek, akharu deganimiz bu g'ayrimunsarif bir ism. G'ayrimunsarif. Ya'ni buningda vazni fe'l, ya'ni fe'l o'lchami va sifatdan iborat ikki dona sabab topiladi. Shunga buning oxirini nima o'qimaymiz? Qo'sh o'qimaymiz. Endi buning ayollik shaklicha uxra. Masalan, buning ma'nosi yana bir. Kharaja minal fasli Hamzatu va talibun akhar. Chiqdi sinfdan Hamza va yana bir o'quvchi. Hamza pash o'qildi. Qo'sh o'qilmadi. Nima uchun? Chunki bu g'ayrimunsarif. Nima uchun g'ayrimunsarif bu? Chunki bu arab tilidagi har qanday oxirida ayollikning ta'sisi bo'lgan xos ismlar nima bo'ladi? G'ayrimunsarif. Ya'ni qo'sh o'qilmaydi. Mayli erning bo'lsin, mayli ayolning bo'lsin. Ayollikningki ta'sisi bo'lgan ismlar. Yana birga akharu. Bu nima uchun qo'sh o'qilmadi? Bayatında deganimizdek, bunda vazni fe'llik va sifat. Chunki bu talibning bayat nimasi bo'ldi? Sifat bo'ldi. Hada baytuna va lana baytun akhar. Bu uyimiz va bizning yana bir uyimiz bor. Dakhala al-maktabata qabla qalil al-mudiru va rajulun akharu la a'rifuhu. Kirdi kutubxonaga qabla qalil bir az ilgari mudir va yana bir odam la a'rifuhu. Men uni qana qilmayman, tunimayman. G'aba al-yawma bashirun va talibun akhar. Bugun yo'q bo'ldi, ya'ni kamidi Bashir va yana bir o'quvchi. Demak, buning ma'nosi nima? Yana bir.
Ra'aytu fil matari mudarrisana va mudarrisan akhar. Ko'rdim ayrımda o'qituvchimizni va yana bir o'qituvchini. Mashinaga o'xshash. Endi buni ayolliqini nima qiladi? Ukhra. Biz subalab kelmoqchi bo'lgan ism ayol shaklida bo'lsa, ukhra eklamiz. Sa'ahfazul yawma suratar rahmani va suratan ukhra. Qaranglar, sura ayollik shaklida bo'lg'achqa ukhra keldi. Indi sa'atun jamilatun va sayashtari li ammi sa'atan ukhra. Mening chiroylik bir soatim bor va sayashtari va setib oldim li menga men uchun tag'am sa'atan ukhra, yana bir soatni. Qaranglar, soat ayollik bo'lg'achqa ukhra deb keldi. Axir ayol erlarni sifatlaydigan shakli, ukhrachi ayollarni sifatlaydigan shakli yoki ayollik shakldagi ismlarni sifatlaydigan shakli. Xo'sh, g'abat amsi Hafsatu va talibatun ukhra. Tunugun Hafsa va yana bir o'quvchi g'abat qana qildi, yo'q bo'ldi, kamidi. G'ashkisini zonlashlab baqinglar. 11-si akmiril jumalal atiyata bi wad'i akhar aw ukhra fil faraq deydi. Diqqat. Tuandagi jumlani akhar yoki ukhrani bo'sh o'ringa qo'yish bilan to'liqlang deydi. Demak, jumladagi biz sifatlamoqchi bo'lgan so'z erlik shaklda bo'lsa, akharni ayollik shaklda bo'lib qolsa, ukhrani qo'yamiz. Qarang, birinchisiga. Darastul lughatal turkiyata va lughatan akhardamda ukhradamda lug'a erlikmi, ayollikmi? Tarjimasini qilinglar avval. Turk tilini va yana bir tilni o'rgandim deydi. Unda bo'lsa, lug'atan ayollik shakldagi so'z. Nima uchun oxirida ta ayollikning belgisi? Unda bo'lsa, ukhrani qo'yamiz. Va lughatan ukhra. Katabtu risalatan ila abi va risalatan ila ummi deydi. Dadamga bir parcha xat yozdim va onamga yana bir parcha xat yozdim. Yana bir. Qaysini qo'yamiz? Risalatan oxirdamda ukhradamda. Risalatan ayollik shakldagi so'z bo'lg'achqa ukhrani qo'yamiz. Buni tushungan bo'lsanglar, qolganini o'zinglar ishlab boqing. 12-si ta'ammalil misal, misalni muloyiza qiling. Thumma akmilil jumalal atiyata bi wad'i zu aw za fil faraq deydi. Misalni muloyiza qiling, ondan keyin tuandagi jumlalarni akmil to'liqlang bi wad'i qo'yish bilan zuni yoki vani bosh o'ringa deydi. Biz darsning beshida tushuntirgan. Zu sifatlamoqchi bo'lgan so'z pash bo'lsa zu keladi. Sifatlamoqchi bo'lgan so'z zivar holatda bo'lib qolsa va keladi deb. Endi uning misollar qarasak, indi daftarun zu waraqin musattar. Menda siziqliq sizilgan varaqliq daftar bor desak, bu yerdagi daftar qanda xabar desak, xabar nima o'qiladi? Pash o'qiladi. Unda bo'lsa, zu daftarni qanday qildi? Sifatladi. Daftar pash o'qilgan ekan, bu zumu voblik holatga keladi. Chunki zu pashlikning alomati bu yerda vo bilan keladi. Endi qarang. Hada mushafun zu harfin kabir. Bu cho'ng harflik Qur'on. Bu yerda zu cho'ng harflik deb nimani sifatladi? Qur'onni sifatladi. Ya'ni mushaf nima bo'ldi? Sifatlanguvchi bo'ldi. Bu sifatlanguvchi bo'lgan so'z pash bo'lgan ekan, bu zumu pashlik holatida kelishi kerak. Pashlik holati qaysi? Vo bilan zu deb. Endi qaraylik. Ishtaraytu daftaran va waraqin musattar. Sizilgan varaqliq daftarni sotib oldim deydi. Ishtaraytu, ishtara sotib olish, tu men. Unda bo'lsa, sotib oldim bo'lsa, ishtara fi'il, tu'chu fa'ili, daftaran maf'ul. Nima qildi shunga? Zivar o'qildi. Bu daftar qanday daftar? Sizilgan varaqliq daftar. Demak, daftarni biz qanday qildik? Sifatladik. Shu za degan so'z bilan. Sifatlanguvchi daftar zivar bo'lgan ekan, bu yerda keladigan sifatni nima qilish kerak? Zivarlik holatda. Zuning zivarlik holati nima edi? Alif bilan va. Uridu mushafan va harfin kabirin. Qaranglar. Uridu fi'l mudari mutakallim. Shunda u xolayman. Buning fa'ilichi tegida yushurun. Men xolayman dedi qo'sh, tegida yushurun. Nimani xolaymiz? Bizning xohlashimiz nimaning ustiga tushdi? Qur'onning. Qur'onni xolayman bo'lgandan keyin mushaf sharkat ustiga tushgan narsa maf'ulun bih bo'ldi. Maf'ulun bih nima o'qiladi? Zivar o'qiladi. Bu mushafni sifatlagan bu va degan sifat
Bunu zəvərlik halətdə əlif bilan keldi. Çünki qayda şuki, sifət mavsuf qanda qıldı, əgəşidi. Biz bunu ilgirki dərslərimizdə sözləb bolğan. Xoş, birincisi qarаңlar. Əndi dəftərun boş o'rin g'ilafin jamilin. Məndə çıraylık taşlıq dəftər var deydi. Endi bu yerga zoninki zuq yamduq, zaq yamduq. Biz sifətləməkçi bolğan sözü qaraymiz. Bu çıraylık taşlıq, çıraylık muqavlıq degan gap nimani sifətləməkçi bu yerda? Dəftərni sifətləməkçi. Endi biz şu sifətni zu bilan əklimiz. Zuliq deb. Endi bu dəftər peş oqulğan ekan, zununu peşlik halına əklimiz. Peşlik haltı qaysi? Zu. Hər göz nima əkləyimiz? Və əkləyimiz. Endi dəftərun zu g'ilafin jamilin deymiz. Uridu dəftəran g'ilafin axdara deydi. Dəftər xalayman. Yeşil taşlıq. Onda bolsa bu dəftərni bir sifətləydigan sifətni əkləyimiz. Zuninki zu əkləyimlik zəmu sifətlənguchiga qaraymiz. Dəftərə nima o'qilibdi? Zivər o'qilibdi. Sifətlənguchi zivərlik holati bo'lsa va əkləyimiz. Ya'ni nima bo'ladi? Uridu dəftəran va g'ilafin ahmar bo'ladi. Va g'ilafin axdar. Xo'sh, buni tushungan bo'lsanglar, qolganini o'z anglashlasizlar. Bu sizlarga topshiriq. 13-cisi təəmmelil əmfilətel atiyə lima el-mavsule. Biz dərsinin 5-də bunu sözlügən tüəndəki ma mavsulunun misallarını mülahizə qılın. Yəni manınki mavsul bulab keladigan qan, qan, gen degan tərcüməsini qılımız. Birinci qalma. Məzə tə'kulu ya Ali? Ali, nimi yavatsız deydi. Əkulu mə tə'kul. Qalama. Yavatımən ma, qan, tə'kul. Yeysizsiz şunda var, yeysizsiz. Siz yigen ne? Qana qalavatımın? Yivatımın. Yani eşşey'u-lezi te'kul. Yigen nersini deken mənisi çıxılıb şeydim. Məzə təşrabu ya Əbə Bəkri? Ey Əbə Bəkri, nemi içivatsız? Əşrabu mə təşrab. Əşrabu mə təşrab. İşkenni qana qalavatımın? İçivatımın. Ma qan. Təşrabu içsiz, ma təşrabu içken. Ellezi mənisi. Efhemu ma taqul. Şunu men taqul deysizsiz. Ma taqul olsa digen. Yani siz digen nersini qana qilaman? Şunu men. Efhemu ma taqul. Siz digen nersini düşünümen. Se'eşteri ma turid. Setuvalaman xalagan nersini. Siz xalagan nersini. Uktub ma semi'te. Yazgın, anlagan nersini el-yevm fil faslı. Bugün sınıfta. Nesitu maqale lil el-muderrisu emsi. Unutup kaldım maqale diyen nersini. Li mana o'qituvchi tunugün. Yani tunugün o'qituvchi mana diyen nersini qana qildim? Unuttum. Qalallahu Teala fi surati Saf. Dedi Allah Teala sura Saf'ta lima taquluna ma la tef'alun. Lima ne degan gap? Nima uchun degan gap? Nima uchun taqulun deysizlar? Ma la tef'alun qalama. La tef'alun bo'lsa qilmaysizlar sizlar shunda o'g'o. Nima uchun deysizlar? Ma la tef'alun. Qilmaydigan narsani. Qilmaydigan narsani nima uchun deysizlar? Haqni yaxshilik qilib bo'lsa, lekin o'zingni qilmaysiz. Qilmaydigan nima uchun deysizlar haqqa? Qalama. Lima taquluna ma la tef'alun. Qilmaydigan ishlarni nima uchun deysizlar? Ve qala Teala fi suratil kafirun ve dedi Allah Teala sur kafirunda qul ya eyyuhel kafirun. Dan ey Muhammed aleyhisselam. Qul degani nima? Dan. Kimga demoqchi bo'lyapti? Muhammad alayhissalomga. Dan ey Muhammad alayhissalom, ya ayyuhal kafirun, ey kafirlar. La a'budu ma ta'budun. La a'budu ibadat qilmayman men. La a'budu qanaqa ibadat qilmayman? Ma ta'budun. Ta'bud ibadat qilsizlar shundaqo, ma o'shu g'anqan. Sizlar ibadat qilgan narsaga men qanaqa qilmayman? Ibadat qilmayman. Ve qala Teala fi surati Al-Imran ve dedi Allah Teala sur Al-Imranda sanaktubu ma qalu. Sen olsa kelgü istiqbalını bildirişin. Ağo, nektubu yazımız. Sen nektubu yazımız ma qalu. Qala dedi, qalu bolsa dedi ula şunda ağo. Ma qalu bolsa yazımız ula digen nersini. Ula digenini qana qilimiz yazımız. 14-cisi təəmmel məyəli. Tüəndikilərini qana qilin, mulayizi qilin deydi. Xoş. Endi bu yerda biz yuqorida maul mavsulanın misallarını oxuduq. Endi biz ilgir öyrəngan ma'ni azroq sizlarga bu yerda eslatib o'tmoqchi. Biz ma'ning yana qaysi xil ma'ni o'rgangan? Ma'un nafiyani o'rgangan. Ma indi kitabun.
Bundan qaşın nima yo'q, kitob yo'q. Ya'ni nafiya. Bulusuz o'zgartirdi jumlani. Ma fahimtu darsa. Darsni qanday qilmadim? Tushunmadim. Ma adri bilmayman. Ya'ni bu maun nafiya. İsim bilan boshlangan jumlaga kiradi. Ma indi kitob deganga o'xshash. Fi'il bilan boshlangan jumlaga kiradi. Ma fahimtu darsa deganga o'xshash. Ma adri deganga o'xshash. Ana ma'ul istifham yani o'rgandik ikkinchi qilib. Ma hada bu nima? Masmuka ismingiz nima? Maza taktub nima yozyapsiz deganga o'xshash. Demak, biz ma'ning jami qancha xil ma'nosini o'rgandik? 3 xil ma'nosini. Birisi ma'un nafiya, ikkinchisi ma'ul istifham, savol so'rashni ishlatiladigan, yana birisi shu ulanma bo'lib keladigan. Qan gankan ma'nosida keladigan ma'ul mavsulani o'rgandik. Üçüncüsü ma'ul mavsula. Akulu ma ta'kul. Siz yegan narsani yeyman. Sa'ashtari ma turid. Xalagan narsani sizga qana qilaman, setib olaman. Lima taquluna ma la taf'alun. Nima uchun deysizlar qilmaydigan narsani. Demak, bu yerda ma'ninki 3 xil ma'nosini bizga jimlab tushuntirib qo'ydi. 15-si ta'ammal ma yali. Tuandiklarini qana qiling, muloyiza qiling deydi. Ma uridu shay'an. Xo'sh, bir narsa xohlamayman. Ma akaltu shay'an. Bir narsa yemedim. Ma ra'aytu shay'an. Bir narsa ko'rmadim. Ma fahimtu shay'an. Bir narsa tushunmadim. Xo'sh, bu yerdagi ma hamma jumlada nafi ma'nosini bildiradi. Endi biz ma'ni fe'l mudori'ning oldiga ko'p hollarda kiradi. Amma fe'li madining oldiga ko'p hollarda kiradi. Fe'l mudori'ning oldiga kirgan vaqtda nimaga xoslaydigan hozirgi zamonga, ya'ni ma uridu shay'an esa bir narsa hozir qanday qilmayman, xohlamayman deyman. 16-si naqul al-Qur'anu kitabulloh. Qur'on Allohning kitobi. Qara'tul Qur'an, ahfazul Qur'an. Qur'on o'qidim, Qur'on yodlayman. Diqqat. Va deymiz, menda 3 Qur'on bor. Va yani indi 3 masahib. Wada'tul mushaf alal maktab. Qur'onni ustal ustiga qo'ydim. Aqra'u minal mushaf. Qur'ondan o'qiyman. Bu ikki jumladan biz Qur'on bilan mushafning farqini tushuna olamiz. Qaraydigan bo'lsak, Qur'on Allohning kitobi, Qur'on o'qidim, Qur'on yodlayman. Bu abstrakt tuqumdagi Qur'on. Ya'ni tutquli bo'lmaydigan ma'naviy jihatdagi. Hamda menda 3 Qur'on bor desak, bu amaliy Qur'onni ko'rsatadi. Demak, mushaf bilan Qur'onning farqi ishlatish o'rnida bu birisi abstrakt tuqumdagi, yana birisi shu amaliy mushaf amaliy Qur'onni ko'rsatadi. 17-si ta'ammal ma yali. Tuandikilarni muloyiza qiling deydi. Xo'sh, g'ayra. G'ayrini biz bugun qo'shimcha o'rganib o'tib ketamiz. G'ayraning ma'nosi emas degan ma'noda keladi. Emas degan ma'noda. Endi buning xususiyatlarini ayrim so'zlaymiz. G'ayru masalan qan hadal varaqu musattar. Bu varaq siziq sizilgan. Va hadal varaqu g'ayru musattar. Bu varaq siziq sizilgan emas. Hadal xabaru sahih. Bu xabar ras, sahih, ras. Yoki to'g'ri. Hadal xabaru g'ayru sahih. Bu xabar ras emas yoki to'g'ri emas deganga o'xshash. Xo'sh, saboqdoshlar, unda bo'lsa bugungi darsimiz mushu yerda oxirlashdi. Inshaalloh kelarki darsimizda ko'rishaylik. Assalomu alaykum.